Birodar, mana ko'rib turibsizlar, 8 ta kamonchiga qarshi mana bizda hozir 500 ta zirhli ot qo'shini, ani jumonga bo'ladi, zirhli ot qo'shini bo'lardi. O'shalardan qarabsizlarni ko'p turmayman, guys. Hujumga kim yutadi deb o'ylaysizlar? 500 ta zirhli ot qo'shinim, ilojat 8 ta kamonchi. Kamonchilar agar mol bo'lmasdan uzoqdan otsa, to'shta kamonchilik yutish kerak. Tema bo'yicha, guys, ko'ramiz nima gap, nima so'z. Уже anchasi уже ulib ham ketyapti, birodar. Bu normal, lekin mana bu molga o'xshab kelmasa, kamonchisilar, ko'proq aytsa kamonchisilar. So'roqdan otsana bo'ladi. Lekin fight avjida. Guys, fight avjida. Nima bo'lishini oxirigacha oz ko'ramiz. Endi ozgina tezlashtirib yuboramiz. Всё, mana tezlashtirib yubordi ozgina, что bunaqa ko'p kutmasligimiz uchun. Всё, ketdi fight. Уже kamonchilar ancha bosib tashladimi deyman. Kamonchilar ko'p hali. Lekin mana endi zirhli ot qo'shini ham ko'pda. Bular orqada bosib tashlarimki, kim yutadi deb o'ylaysizlar, guys? A few moments later. Adashmasam уже guys beyda mana уже zirhli ot qo'shini уже taslatib tashaverdi. Kamonchilar o'zi mazasi o'zi qochdi kamonchilar. Уже kamonchilar уже всё, tema tugadi. Mol bo'lgandan keyin shunaqa bo'ladi guys. Bu oldiga borib olishga bola olib bormi? Biratva mana ko'rdinglar o'zingizga kim yutishini. Bundan keyin yana kommentlarga bittadan yozib ketsani kim bilan kim urishtirish kerakligini. Men po-любому bundan keyingi videoda urishtirishga harakat qilib ko'raman. Go guys. Bizda esa mana bu yerda уже всё zirhli ot qo'shini yutdi. Kamonchilar mol ekan. Salomat.